Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House'ni kuzatib borayotganlar, sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mozolovbek tumani, Humoyunda joylashgan yangi mahalla, 4,5 sotu maydonga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr. 6 ta xona, 5 ta sanuzel bor. Mana ko'rib turgan joyingiz tashqari taraf, palisadnik. Shu uyga tegishli bo'lgan joy va podzemniy garaj. Garajga ham uchta mashina sig'adi. Demak, uy ichiga kiramiz. Uy ichiga kirib kelamiz, bu joyda hol joylashgan. Va o'ng tarafda zal. Zal razmeri uzunligi 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Umumiy kvadraturasi 40 kvadrat metr. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bu joyda oshxona joylashgan, kuxna stolovoy. Bu joyda hovli, hozir video davomida hovliga chiqib, hovlini ham ko'rsatib, tanishtirib chiqaman. Bu joyda spalniya komnata joylashgan. Санузел. Енді екінші қабатқа көтеріліп, екінші қабатта екі жатақхана бар. Екінші қабатқа көтерілгеніміз де холл. Har bitta yotoqxonani ichida alohida o'zini sanuzeli mavjud. Garderob uchun ajratilgan xona va yuvinish xonasi. Bu joyda yana bitta spalniya komnata va shu xonani ichida ham sanuzel joylashgan. Garderob uchun ajratilgan joy.
Mujada yana bitta spalling akkaunti bolalar uchun ajratilgan. Va bu xona tegishli bo'lgan sanuzel. Uyda mansarda qismi ham bor. Uyning tepa qismi. Bu joyda mana kladovka uchun joy qoldirilgan. Va uyning eng tepa qismi mansarda. Mansardani balandligi 3 metr kamin joylashgan. Dam olish uchun sharoit yaratilgan mansarda qismi. Endi hovliga chiqib, hovlini ko'rsataman. Demak, birinchi qavatdagi holdan o'tib, hovliga chiqiladi. Katta archa daraxtli ekilgan va zelenoy zonaga ajratilgan joy. Bu hovli tarafdan imoratni ko'rinish. Hali videoni boshida podzemli garajga yetib o'tgan edim. Mana hozir yaqinroq kelib ko'rsataman. Avtomat darvoza o'rnatilgan va 3 ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Bu joyda uy podvol qismiga tushiladi. 200 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan podvoli bor. Hozir narsalar bor ekan. O'shaning uchun podvoliga tushib, podvolni ko'rsataman. Demak, podvoli bilan 4 ta uryingdan iborat bo'lgan uy binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr. Bu uyga qiziqadiganlar bo'lsa, 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilasizlar.